Lola, ke kızım. Ozgine oturaylik. Oy, charchab qoldim. Chatingiz mi? Hala anchurmadik-ku. Axir o'zingiz aytgansiz-ku, piyoda yurish jismoniy tarbiyalardan biridir. Odamni tanasiga mustahkam bo'ladi deb. Qani o'tir oldimga. Sog'liqqa foydali edim. Chiqaqa jonim. Ozgina dam olish bu insonni foydasiga zarar qilmaydi, tushundingmi? Hay bola. Hay bola. Voy. Hozir. Hay bola. Voy. Hay. Ay tovba. A shuni olib usirdi. Shuni tashlasa bo'ladi-ku, bolam, to'g'rimi? Qara, buni olib bu yerga tashlasa tozalikka rioya qilish deyiladi, qizim. Biz qanchalik axlatlarni olib axlat chelagiga tashlasak, yurtimiz obod bo'ladi, toza bo'ladi, chiroyli bo'ladi. Bizni bu vazifamiz. Tozalikka rioya qilamiz. Albatta. Oy. Qizim, nimanidir unutdingiz? Yo'q. Unutding. Yaxshilab eslab qo'y. Biz boya bog'da nimalar qildik? Tashadik, axlatga tashadik. Tashadik.
Qo'llarimiz nima bo'ldi? Qo'llarimiz kir bo'ldi. Ovqatlanishdan oldin nima qilishimiz kerak? Qo'llarimizni yuvishimiz kerak. Yuvishimiz kerak. Qaqa jonim, qani bora qol. Ovqatimizni mana yeb bo'ldik. Endi yana nima qilishimiz kerak? Nega bilmaysan? Haligi ovqat yeganimizdan keyin qo'llarimiz bilan kiyimlarimizni ushlasak shira bo'ladi. Shuning uchun qizim, yana qo'llarimizni qaytadan yuvib chiqib ketamiz. Amin. Alloh haqqi. Qani ketdik. Demak, qizim, ovqatdan keyin ham qo'llarimizni sovunlab yuvamiz. Har bir bolalar ovqatdan keyin albatta qo'lini yuvish kerak, to'g'rimi? Musir cho'lakka tashlaymiz qizim. Bu esa tozalikni ajoyib xulq-atvori bor bolalar albatta qo'llarini yuvib keyin kiyimlarini bemalol ushlasa bo'ladi degani. Ana, biz ketdik.